Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Hammaga salom. Bugun biz sizlar bilan suvning foydali xususiyatlari haqida gaplashamiz. Men bir oy davomida suv bilan bog'liq ajoyib bir tajriba o'tkazdim. Bir oylik tajribam davomida men faqat suv va parhez taomlarini iste'mol qildim. Jismoniy mashg'ulotdan oldin qahva ichishni to'xtatdim. Kunning yarmida choy ichish odatimdan, qolaversa spirtli ichimliklar va qizil sharob ichishdan voz kechdim. Mening oy davomida ichgan eng g'ayrioddiy ichimligim bu bir stakan iliq limon suvi edi. Keling, ushbu 30 kunlik tajribamdan so'ng tanamda qanday o'zgarishlar ro'y berganini ko'rib chiqaylik. Boshlashimizdan oldin kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Biz har kuni kanalimizga qiziqarli va foydali bo'lgan videolarni joylab turamiz. Insonning kunlik kaloriya miqdori 400 kilokaloriyani tashkil etadi. Odam bir kunda o'rtacha nisbatda 400 kilokaloriyani organizmga taqdim etishi lozim. Ko'p miqdorda suv vazn yo'qotishda yordam beradigan eng oddiy arifmetika. Bu degani, agar siz suv yoki turli xildagi kaloriyasiz ichimliklarni muntazam ravishda iste'mol qilsangiz, 9 kundan keyin siz taxminan 450 gram vazn yo'qota olasiz. Siz kuniga qancha miqdorda suv ichasiz? Bu haqida izohlarda yozib qoldiring. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish joizki, kofein jismoniy mashg'ulot paytida yordam beradi. Tadqiqotlarga ko'ra, kofein aerobik mahsulot hisoblanib, mashg'ulot samaradorligini sezilarli darajada oshiradi. Tadqiqotchilar haligacha mashg'ulotdan oldin qancha miqdorda kofein iste'mol qilish kerakli to'g'risida aniq bir xulosaga kelishmagan bo'lsalarda, men odatda 100-150 mg kofein iste'mol qilaman. Tajriba davomida kofeinsiz mashg'ulotlar men uchun sal-pal qiyinchilik tug'dirganini payqadim. Suyuqlik energiya darajasiga ta'sir qiladi. Kofein energiya miqdorini oshiradi. Ammo siz bu energiyani bir necha soat ichida yo'qotasiz. Turli xildagi shakarli ichimliklar ham kofein kabi energiya bag'ishlaydi. Ammo bu qon tarkibidagi shakar miqdorining oshib ketishiga olib keladi. Tajriba paytida kofein, shakar va alkogol mahsulotlarini dietadan chiqarib tashlaganimdan so'ng mening energiya darajam bu mahsulotlarsiz ham barqaror ekanligiga hayron bo'ldim. Oziq-ovqat ham energiya darajasiga ta'sir qiladi. Ichimliklar kabi oziq-ovqat ham bizning energiya darajamizga katta ta'sir qiladi. Tajriba davomida barcha kofeinli, shakarli va alkogolli ichimliklarni dietadan chiqarib tashlaganimda, oziq-ovqat mening energiyamga qay darajada ta'sir qilishini anglashga muvaffaq bo'ldim. O'ylaymanki, oziq-ovqatdan ko'proq energiya olishning eng samarali usuli bu oz-ozdan tez-tez iste'mol qilishdir. Qolaversa, qondagi shakar miqdorini ko'paytiradigan va keyinchalik suvni xastalanishiga sabab bo'ladigan shakarli ovqatlardan oziqlanish juda ham muhimdir. Shuni yodda tutingki, agar tanangizdagi suyuqlik yetarli miqdorda bo'lmasa, sog'lig'imiz bilan bog'liq turli xildagi muammolar yuzaga kelib chiqishi mumkin. Birinchidan, metabolizm sekinlashishi. Ikkinchidan, umumiy salomatlik yomonlashadi. Tez-tez charchoq hissi yuzaga keladi. Bunday holatda biz ko'pincha stressni ayblaymiz. Libido va potensial darajasi pasayishi kuzatiladi. Suvning xususiyatlari. Ichimlik suvi metabolik jarayonni tezligini oshiradi. Har kuni nonushtadan oldin iste'mol qilinadigan suv 90 daqiqa davomida tanadagi metabolizm darajasini 24%ga oshishiga olib keladi. Suv fikrlashga yordam beradi. Miya 75% suvdan iborat bo'lib, miya uchun ko'proq suv bu ko'proq yoqilg'i degani. Suv ishtahani pasaytirgani sababli siz kamroq ovqatlanasiz. Suv organizmdan toksinlarni olib tashlashga yordam beradi. Suv tashqi ko'rinishni yaxshilaydi. U terini namlaydi. Uni nafis, yumshoq va silliq bo'lishida yordam beradi. Aziz do'stlar, suv haqidagi bor ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Bundan keyingi qiziqarli va foydali videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Qaytgancha qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni ham unutmang. Xayr, salomat bo'ling. Ko'rishguncha.